O'zbekiston yoshlari. Yoshmiz, dilimizda ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shahd bo'lgay. Yoshmiz, dilimizda ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shahd bo'lgay. Yurtboshimiz ko'rsatgan yorug' yo'lda manzilgacha yo'ldoshimiz baxt bo'lgay. Vatan bizdan kutmoqda buyuk ishlar, bu ishonchdan jo'shar ishtiyoqimiz. Bunda jamdir Barchunoy alpomishlar, ko'ksi baland yoshlar ittifoqimiz. Har ko'ngilni chaman etmoq uchun ham gullashaylik. O'zbekiston yoshlari, buyuk kelajakka yetmoq uchun ham birlashaylik. O'zbekiston yoshlari. O'zbekiston yoshlari. Bolalikdan asov otni egarlab, doim zafar quchgan Temur bobomiz. 12 yoshida taxtni egallab, yurt boshqargan bizning Bobur bobomiz. 9 yoshda Qur'onni yod bilgan kim? Eng ulug' muhaddis Buxoriy bobom. 7 yoshida mantiq tayrni yod olgan kim? Bizning Navoiy bobo. Har ko'ngilni chaman etmoq uchun ham gullashaylik. O'zbekiston yoshlari, buyuk kelajakka yetmoq uchun ham birlashaylik. O'zbekiston yoshlari. Bu kun jahon maydonida ko'p yoshlar Milliy libos millat ko'rki, insonlarning iftixori, milliy qiyofamiz hisoblanadi. Milliy libos ma'naviyat ko'zgusi shiori ostida o'tkazilgan chellenjda Oltiariq tumani 21-umumiy o'rta maktab jamoasi hamda o'quvchilari juda faol qatnashdi. Hammani bu chellenjda qatnashishga targ'ib qilib qolamiz. Millat ko'rki, millatimizning urf-odatini butun dunyoga tanitadigan farzandlar tarbiyalayotganimizdan juda g'ururdamiz.